Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Sixmas kanali bo'lmoqda. Bugungi videomiz kart oddisiyoniga bo'lib, balansimizda 44 million so'm bor. Bugun Linebet hamkor bookmakerimiz Linebet bookmakeri promotorimiz A77 Telegram kanali Diman Breaks va bizdan ne yagona strategiya va sxema beradigan bu Diman Game Spot. Video opisiyasi boshlanishi 200 ming so'mdan tikamiz. Do'stlar, nimaga tikamiz? Turkiya FC'ga tikamiz. Validga 2 yana tikamiz. Old kesim va yaxshi bir marta katta kesimni yutib oldik. Endi esa do'stlar 500 ming so'mdan aynan egaroq qo'yaman. Sanaymiz qani ishga chiqdi. Old marta bo'ldi, demak 1 million so'mdan egaroq qo'yamiz. Degan 100% chiqib beradi do'stlar. Uç, dört, beş, oldu demek 2 milyondan geri koyamam. Kana biz emin olduk ki hepsini tahtam et. Va mana do'stlar, mana buni kutgan edim. 33 million so'm do'stlar, 33 million so'm gap so'z bo'lishi mumkin emas. 59 millionga oshirorlik balansimizni do'stlar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yaxshigina koeffitsient va yana yuchlak Turkiya koeffitsient do'stlar. Strategiya udar opshi sinab ko'rishlar mumkin o'g'lochilar bo'lsa. Albatta do'stlar, va 60 million qilolik do'stlar. 60 million qilolik 44 million so'mda 16 million so'm foyda. Demak, bu pulni chiqarib biznes boshlamoqchi bo'layapman do'stlar. Nima deysizlar shu fikrga? Men videomni yoqqan bo'lsa like bosinglar do'stlar, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Kanalimizga obuna bo'ling. Hammaga omad, rahmat do'stlar.